Ayrim haydovchilarning xavfsizlik qoidalariga amal qilmasligi yoki transport vositalariga o'rnatilgan gaz balonlarini o'z vaqtida tekshiruvdan o'tkazmasligi ayanchli oqibatlarga olib kelmoqda. Buning natijasida esa gaz quyish shoxobchalarida transport vositalarining portlashi va hatto o'lim holatlari kuzatilayotgani achinarli hol. Samarqand shahrining Bedil ko'chasida joylashgan Kamalak mas'uliyati cheklangan jamiyatga qarashli avtomobillarga siqilgan gaz quyish shoxobchasida ushbu maskan ishchisi Pastarg'om tumanida yashagan 1980-yilda tug'ilgan fuqaro ushbu shoxobchaga siqilgan gaz quyish maqsadida kelgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan Nexia 3 rusumli avtomashinaga gaz quyayotganda bagaj qismiga o'rnatilgan gaz balonining yorilib ketishi natijasida chaqnash sodir bo'ladi. Hodisa oqibatida mas'uliyati cheklangan jamiyat ishchisi 1980-yilda tug'ilgan fuqaro tan jarohatlari olib voqea joyida vafot etgan. Ushbu holatlarning oldini olish maqsadida Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan gaz quyish shoxobchalarida ishchi hamda haydovchilar ishtirokida targ'ibot tadbirlari tashkil etishdi. So'zga chiqqanlar transport vositalari, ayniqsa gaz balon moslamalarini texnik ko'rikdan o'tkazish, gaz quyish shoxobchalarida yo'lovchilarni tushirib, oraliq masofani saqlagan holda harakatlanishlari, ishchi xodimlar gaz quyishda xavfsizlik qoidalariga amal qilishlari muhimligini ta'kidlashdi. Zero har bir haydovchi o'zi va o'zga yo'lovchilarning hayotiga befarq bo'lmasdan xavfsizlik qoidalariga amal qilsa, ayanchli holatlarning oldi olinadi. Mana bugün GAI xodimlari bizning gaz quyish shoxobchasiga kelib muloqot o'tkazildi. Har birta mashinalarni kelganini gaz balonlarini tekshirib, orqa va o'rliq kapotlarini ochirib, gaz balonlar texnikal ko'rikdan o'tilganmi yo'qmi, ispitaniya qilinganmi yo'qmi ko'rib, xavfsizlik qoidalarini rioya qilib bizlarga tushuntirish ishlari olib borildi. Barcha haydovchilardan kapron balon qo'ymasdan xavfsizlik qoidalariga rioya qilib, transport vositalaringizni boshqarishlaringizni so'rab qolamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda bir fuqaro ichki ishlar organlari xodimining formasini kiyib, go'yoki o'zini yo'l patrul xizmati xodimi sifatida ko'rsatgan video lavha joylangan edi. Ichki ishlar organlarining formali kiyim boshini kiyib, video lavha tayyorlaganlar Shahrisabz shahar Navro'z va Shahrisabz tumanida yashovchi fuqarolar ekanligi aniqlangan. Mazkur huquqbuzarlik Shahrisabz shahridagi G'afur G'ulom ko'chasida sodir etganligi ma'lum bo'ldi. O, go'sh, katta bolla. Assalomu alaykum. Kapitan Qurumsoqov, hujjatlaringiz. Iltimos, mana bu katta bolalar oynasini tushirsangiz. Assalomu alaykum. Hurmatli haydovchi, siz svetoforning qizil chirog'iga bo'ysunmasdan o'tib kelyapsiz. Hujjatlarni ko'rib qo'yaylik. Akajon, men 10 yildan beri shaharga masadimman. Hujjatlarni ham bir tuzuk bilmayman-da, men bitta berib olaman, o'zingiz bir ko'ra olasiz-da. O'zim ko'ra olaman. Ko'rinchi buni? Ha, bu prava. Ko'rinchi? Aha, bu texpasport. Bu yangi chiqqan dokumentlardan bu asosiy dokument, bu men bilan qoladi. Yozuvchi xulatmasiz. Yo'q, siz harakat davom ettirasiz, men bu dokumentni o'zim yozib nima qilaveraman. Harakat davom ettiraveraman. Ketaveraman. Komandir? Yo'q, bu body kamera ko'rinmaydi, bu nashonlar ko'rinmaydi. Holat yuzasidan ushbu fuqarolardan biriga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 va 209 prim 1 moddasi, haydovchiga esa ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi.